Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, bizni kuzatib turgan muxlislar. Sizlarga mana Xitoydan yangi частотник larimiz keldi. 3 fazali 22 kilovat 3 fazali suv nasoslari uchun, 18,5 kilovat 3 fazali, 15 kilovat 3 fazali, 11 kilovat 3 fazali, 7,5 kilovat 3 fazali va 4 kilovat 1 fazali. Bu 1 fazali 0,75 nasosdan tortib 3 kilovatgacha bo'lgan, ya'ni 4 kilovatgacha bo'lgan nasoslarga ishlaydi. Bu Usful частотник larimiz sifati yaxshi, juda ham yaxshi sifatda. Sifati juda ham yaxshi. Usful частотник larimiz keldi. Bizning manzil Toshkent shahar, Toshkent shahriga kirishda quyosh panellari do'koni, Ark Buloq savdoning yonida Erkin savdo majmuasi, Ozod Propanning yonida shundoq Солнечный bozordan o'tgandan keyin Ark Buloq bozoriga yetmasdan yo'lni ustida joylashgan do'konimiz. Eko Jinko do'konimizda boshqa tovarlar ham bor. Ya'ni panellar, частотник lar, invertorlar, Deye invertorlari, Huawei invertorlari, Solix invertorlari, qolgan mahsulotlarimiz ham bor. Manzilimiz mana shu joyda joylashgan. Kelingizlar, оптом ga mavjud. Qancha bo'lsa cheksiz. Hammasi mavjud.